Sizlar bilan men Stefan. Bolalar, bu videoda biz Jamolga qurgan challenge'imizga o'tamiz. Qani bo'lmasa boshladik. Ana endi boshladik. To'xta, nastroykani to'g'rilaymiz va bu yerda boshlaymiz bolalar. Bismillah. Opa, opa. O. O. Nas bo'ldi, nas bo'ldi. Kimdir nasladi bolalar, nasladi kimdir. Bolalar, agar men shu bosqichdan o'tolmasam, Minecraftni o'chirib tashlayman. Necha bo'ldi? O'chirib tashlayman Minecraftni. No, hazillashdim. Menda 5 minut berilgan, 5 minut ichida уже o'tib olishim kerak. O'tolmasam, negadir naslayapti-da, kimdir naslayapti-da. Rostdan ham naslayapti-da. Videoni to'xtatib turay. O'zim va bolalar bir amallab o'tib oldim. O'zi ham shunaqa qiyinroq bo'ldi, sal qiyinroq bo'ldi. Ha, bu yoqqa qarab. Opa. Yugurish kerak-da bunda. Yugurmasdan o'tib ketmoqchi edim. Ну, mayli, давай. 1, 2, 3. Хорош. Yana bitta. O! Bir dona. Ana, endi qaysi birini tanlayman? Bolalar, mana bunda TNT bor ekan. Bunda yo'q, chunki mana bitta push turibdi. O! Endi bu yoqqa sakraymiz. Chunki mana bu yerda yana TNT turibdi. Bunisimi, bunisimi? Tanlash kerak. Tanlash kerak. Bu yoki bu. Bu, davay. O! O, ana Jackson. O, ana maza, maza. O. Endi nima qilamiz? O. Ketdi. Endi bunaqasiga o'tish kerakmidi? Qayerdan yurardi? Da, mana bunaqa. O, bu yoqda emas ekan. O. Lachcha qilyapti-da, borku shular. Ha, mana topdim. Necha ming marta bosibdi. Va bu yoqda hech nima yo'q. Nimaga yo'q? Sakraymiz ekan. Sakraymiz-da bolalar, sakraymiz. Sakrab olamiz. Davay, buni ichida hech narsa bo'lib qoldi. Va bolalar sakraymiz. Va как раз buni ichida bizga kerakli narsalar bor ekan. Qani bularni solamiz. Mana bunda o'zimga хотя бы 10 ta olay. Va bolalar 10 tani olib urushga let's go deyaveramiz. Mana bu cho'chqa nimaga bizga voy iflosi. Anikda nima bor? Nima bor bu yoqda? Nima? Bu yoqqa, bu yoqqa. Ma. Ma. Mazza qilib. Mazza qilgandir bolalar. Hoppa. Va men endi boshlayman. Boshlayman bolalar. Davay, boshlaymiz. Buni bu yoqqa qo'yib, bum bum urib turaman. 10 tani bittada. 1, 2, 3, 4, 5. Voy dalli. 7, 8, 2 karra bo'ldi. 9. Bismillah, kichkina zombi emas. O, bo'ldi, yutdim. Bismillah, yutayda. 1, 2, 3. Ma. Ma, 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 mazza qil, mazza, mazza qil. O, meni xo'rlayapsanlar-ku senlar, ey. Yo'qol, nima qilyapsan, ha? O, o. O, o, meni joyim edi, mayli. Seni ham o'ldiraymi? Bashirangga qara, mayli, birinchi o'paman, keyin uraman. Mana. Mana bu o'pkanga, mana bu o'pkanga kiradi. Endi uraman endi. Ey, bu yoqqa. Mana bolalar urdim. Va bolalar men yutdimmi hozir? Shunaqa oson bo'ldimi challenge? Yo'q bolalar, yana nimadir qo'shaveramiz. Yo'q, qo'shmaymiz, bo'ldi, хорошо bolalar. Bolalar obuna bo'lib qo'yinglar, chunki biz 200 ta obunachiga erishdik, yaqinlashdik. Obuna bo'lib qo'yinglar. Obuna bo'lib qo'yinglar. Bolalar, nimaga o'zingni skiningda emassan deyishinglar mumkin. Chunki просто shuni o'ynagim kelib qoldi. Bolalar, biz Jamol challenge'idan 430 nechadir sekundda o'tdik. O'shanga, bolalar, Jamol bizdan tezroq qilishi kerak. Masalan, biz 4 minutda qilgan bo'lsak, u 3 minutda qilishi kerak. Давай, agar 3 minutda qilolmasa, biz unga xohlagan shartimizni beramiz. Hammaga xayr. Kuzatganinglar uchun rahmat.